Ali Şer, Eser davridagi insanlar yaxşı bo'lgan. Endi kecha ham aytdik, qanchalik uzoqlashsangiz, shunchalik yaxshi bo'ladi-da. Yaxshi ko'rinadi. Hali aytaymanki, balki hali 5-10 yildan keyin hamma Karimov haykallariga borib sig'inib, bulib qo'yib, oyog'ini o'padigan bo'ladi. Agar shu ketishda ketsa. 5 yil oldin aytgandik, Janob Mirziyoyev. Siyasi baho bermasangiz soyasida qolib ketasiz. Ko'rasiz, yaqin kelajakda odamlar faqat Karimovni maqtaydigan bo'ladi. Xuddi bugun SSRni maqtayotgandek.